Falastin rasmiylarga ko'ra, Isroilning oxirgi 2 kun mobaynidagi havo hujumlarida 52 inson halok bo'lgan. Ularning ko'pchiligi bolalar va ayollardir. Eng halokatli hujumlardan biri G'azodagi Xon Yunus shahri g'arbida tashkil qilingan Al-Mawasi insonparvarlik yo'lagida ro'y bergan. Bu joy ko'chirilgan g'azoliklar bilan to'lgan joy. U yerda bir avtomobil nishonga olingan. Markaziy G'azodagi Nusayrat qochqinlar jamlog'ida joylashgan BMT maktabi, masjid va bir xonadonga 3 havo zarbasi berilgan. Oqibatda Nusayratda 30 inson halok bo'ldi. Isroil mudofa kuchlari maktabda faoliyat yuritayotgan va o'z jangarilarini boshqarayotgan Hamas qo'mondonlarini nishonga oldik deb bayonot tarqatdi. Isroil Hamasni tinch inshootlar va oddiy odamlardan qalqon sifatida foydalanyapti deb ayblaydi. Bu ayblovlarni Hamas rad etadi. Oxirgi 10 kunda BMTning 6-chi maktabi hujumga tutildi. Bu hujumlarni Birlashgan Millatlar rasmiylari qattiq qoraladilar. O'tgan yil 7-oktyabrda Hamas Isroilga hujum qilib, qariyb 1200 kishini o'ldirgan, 250 dan ortiq odamni garovga olganidan keyin Isroil G'azoga qarshi harbiy amaliyot boshladi. 9 oy mobaynida Falastin rasmiylari 38700 dan ortiq inson halok bo'ldi deydi. Isroil 14000 terrorchini o'ldirdik deydi. Isroilning shimoliy qo'shnisi Livan bilan chegarasida ham notinchlik saqlanib turibdi. Agar Isroil tinch livanliklarni o'ldiraversa, Hizbulloh Isroildagi yangi nishonlarni uraveradi dedi Hizbulloh rahbari Hasan Nasrulloh. Livan matbuotiga ko'ra, so'nggi 2 kunda Isroilning Livanga hujumlari oqibatida 8 tinch fuqaro halok bo'lgan. Hizbulloh ham Isroil hududini raketa hujumlariga tutishda davom etyapti. G'azoda otash kesim bo'lsa, biz ham o't ochishni to'xtatamiz deydi Hizbulloh.